Davom etamiz. Polsha davlat kotibi Milliy xavfsizlik byurosi rahbari Pavel Solix boshchiligidagi delegatsiya a'zolari yurtimizga tashrif doirasida qator vazirlik idoralarida uchrashuvlar o'tkazdi. Делегация ташрифы давамыда Узбекистан Хавслик Кенгеш аппарата ва Польша Милли Хавслик Бюросы ортасыда набатаги маслахатлашуулар ташкил этилди. Учрашуу авалда Польша давлат котыбы Милли Хавслик Бюросы рахбары Павел Солих, Польша президенти Анджей Дуданинг, Узбекистан рахбариятыга Афғонистондан фуқароларни эвакуация қилишда кўрсатган хар томонлама кўмаги учун миннатдорлигини етказди. Мулоқот чоғида хориджий томонининг Узбекистан ва Европа иттифоқ ортасыда кенгейтирилган шериклик ва ҳамкорлик тўғрисидаги битимни тез кўриб чиқишди. O'zbekistonlik mehnat muhojirlarining Polsha mehnat bozoriga kirishini soddalashtirilgan rejimini ta'minlash masalasini ijobiy hal qilishda qo'llab-quvvatlovi haqida kelishib olindi. Maslahatlashuvlar natijasida xavfsizlik sohasini rivojlantirish bo'yicha 2021-2022 yillar uchun yo'l xaritasi, xavfsizlik kengashi apparati va Milliy xavfsizlik byurosi o'rtasidagi 2021-2023 yillar uchun hamkorlik rejasi, ikki tomonlama maslahatlashuvlar natijalari bo'yicha yakuniy protokol imzolandi. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligida bo'lib o'tgan uchrashuvda tomonlar O'zbekiston-Polsha munosabatlarining holati va o'zaro aloqalarni yanada rivojlantirish istiqbollari haqida fikr almashdilar. Afg'onistondagi hozirgi vaziyatga alohida e'tibor qaratildi. Polsha tomoni mamlakatimizga Polsha va boshqa chet el fuqarolarini Afg'onistondan evakuatsiya qilishni tashkil etishda ko'rsatgan yordami uchun minnatdorlik bildirdi. Polsha Milliy xavfsizlik byurosi rahbari Pavel Solix boshchiligidagi delegatsiya O'zbekiston Respublikasi mudofaa vaziri bilan ham uchrashdi. Muloqot doirasida tomonlar ikki davlat mudofaa vazirliklari o'rtasida harbiy hamkorlikning hozirgi kundagi holati va istiqbollarini muhokama qildilar. Jumladan harbiy kadrlarni tayyorlash, O'zbekiston hamda Polsha harbiy o'quv muassasalari o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yish, harbiy texnika sohasidagi aloqalarni yanada rivojlantirish masalalari yuzasidan fikr almashildi. Shuningdek, Milliy xavfsizlik byurosi rahbari boshchiligidagi Polsha delegatsiyasining O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti vakillari bilan uchrashuvi tashkil etildi. Muzokaralar chog'ida ikki mamlakat tahlil markazlari o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yish, qo'shma anjumanlar, brifinglar o'tkazish va bu borada tajriba almashish to'g'risida kelishuvga erishildi. Barcha uchrashuvlar juda samarali o'tdi. Suhbatlarga kelsak, biz mintaqaning barcha sohalardagi istiqbollari bilan bog'liq masalalarga to'xtaldik. Afg'onistondagi vaziyatni muhokama qildik. Delegatsiyamiz tashrif dasturida O'zbekistonning diqqatga sazovor joylariga sayohat, jumladan Samarqand shahriga ziyorat ham ko'zda tutilgan. Bu qadimiy shahar o'lkangiz tarixiy salohiyatining ramzi. Ishonch bilan ayta olamanki, O'zbekiston nafaqat Markaziy Osiyo mintaqasida, balki Yevrosiyo miqyosida ham alohida o'rin tutadi. Polsha delegatsiyasi Toshkentdagi Katolik cherkoviga tashrif buyurdi va O'zbekistondagi polyak diasporasi vakillari bilan uchrashdi. Mehmonlar Polsha armiyasi generali Vladislav Andrsh sharafiga o'rnatilgan yodgorlik poyiga gul qo'ydilar.